Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Oriyatim kuchliligidan alamimni ishdan olar edim. Kechayu kunduz tinim bilmay ishlardim. Vaqtlar o'tdi. Peshonaga yozilgani bo'larkan. Bir inson bilan tanishgandim. Bu odam bilan turmush qurish niyatim yo'q. Men hali hamon erimdan umid qilardim. U qaytadi. Bir kuni shuni o'ylardim. Lekin qanday bo'ladi bu bilmasdim. Bu odam esa holi jonimga qo'ymay meni o'ziga qaratmoqchi edi. O'zimdan 10 yosh katta bir odam. Xullas, u meni soyamga salom berib 5-6 oy yurdi. Hamma narsani muhayyo qilib qo'ydi. Qizim otasidan ko'rmagan mehrni berardi. Har kelganda qo'lida o'yinchoqlar, kiyim-kechaklar, menga guldastalar bilan kelardi. Uni ish joyimdagilar ko'rib, endi baxting ochilibdi derdi. Ota-onam ham, qizim, eringni kutma. U qaytgan taqdirda ham seni bu ahvolingda u uyga jo'nata olmaymiz. Ering javobingni bergan. Endi sen boshqaga erga tegib chiqmaguningcha sen u uchun halol bo'lmaysan deyishdi. Shariatda shunday ekan. Ular men bu odamga bir imkon berib ko'rishimni iltimos qilishdi. Imkon ham berdim. U mening ishonchimga kirdi va sovchilarni yuborib mahallaga osh berib, ovoza qilib olib chiqib ketdi meni. Qizim ham o'zim bilan birga edi. Keyin ikkinchi turmush azoblarini tortish boshimda ham bor ekan. Men uchun og'ir kunlar yana boshidan boshlandi. U ayol urib rohatlanar ekan. Shunga xotini bilan ajrashgan ekanda, shuni o'yladim. Ayoli ham bu iblisdan qutulganiga shukr qilib qochib ketgan ekanda. Rosa vahshiylarcha urardi. Shapaloqdan boshlaydi, tepki bilan tugatardi. Meni sochlarimni yulardi. Men ayolman. Erimga qarshilik qila olmasdim. Nima qilsa ham baribir ojizaman. O'zimni himoyalashga kuchim yetmasdi. Lekin ilojining boricha o'zimni kaltakdan olib qochardim. Battar quturib qo'liga tushgan narsa bilan boshimga solardi. Qattiq o'qlovdek, ketmon sopdek, palkalar, tayoqlar bilan urardi. Xushimni yo'qotib, o'zimga kelib, yig'lab-yig'lab, og'rigan tanamni zo'r-bazo'r ko'tarib, ishimni immillab-immillab qilardim. Atay ko'rinmas sonlarimga urardi. Ko'karib, qontalash bo'lib ketardi hamma yog'im. Buning azobini faqat o'zim bilardim. Hammasiga chidardim. Jimgina yashardim. Oriyatim kuchlilik qilib, erdan ikkinchi bor qaytgan degan nom olmay deb, tishimni tishimga bosib yashadim. Kim bilsin, men bu odamga nechinchi bo'lib tekkan ekanman. Balki ikkinchi, balki bir nechanchi bo'lib tekkandirman. Anig'ini bilmayman. Ota-onamni xavotirga qo'ymay deb, intilardim. Har doim, har namozimda erimga insof tilardim. Yo'q, u battar quturib boraverardi. Men roza-i Ramazon kunlari Allohdan shundan osongina qutulishimni so'rardim xolos. Shunga majbur ham qildi meni. Nachora, o'z jonim o'zimga aziz edi. Qizimni jonini ham o'ylashim kerak edi. Aybsiz, aybdor edim. Meni nega birinchi erga tekkansan? Tegmasliging kerak edi deb bahona qilib urardi. Arzimas narsadan janjal qilib urib, rohatlanib kulardi. Yo tavba, inson bolasini hech bunaqa ahvolda ko'rmagan edim. Birovni jonini qiynab, xuddi narkoman odamdek irshayishini. Bunchalar ham xunuk manzara bo'lmasa, yo Alloh, shu kunlarni ko'rish ham bormidi menga deb ovozsiz ko'zlarimni berkitib yig'lab olardim xolos. Lekin hech kimga dardimni aytmadim. Dod solmadim, chidadim. Hatto qizim uyda bo'lsa, uni ham turtkilaydigan, uradigan odat chiqardi. Qizimni qiynalsam ham bog'chaga berdim. Uyda kam bo'lsin deb. Bir kuni qizimni bog'chadan opam olib kelib qo'yaman dedi. Kech bo'lib ketmasin deb olib kelsa mayli deb o'ylanib qolgandim. Bir pasda olib kelib qo'ydilar. Men o'zim shu uyga sal bo'lsa-da kechroq boray deb asta-asta olib kelardim. Shu bilan nima bo'ldi-yu opamga nega erta olib ketdingiz? Kechroq kelsangiz bo'lmaydimi? Hozir dadasi ko'rsa uradi deb yuboribman.
Opam boshida tushunmadi. Sen kundan kunga boshqacha mung'ayib boryapsan, baxtli emasmisan deb qoldi. To'xta. Bu yoqqa kelchi, majburlab u yer bu yerlarimni ko'rdi. Sochim to'sib turgan yuzimni ko'rib yig'lab yubordi opam. Nima qilganini so'radi. Aytmadim. Shunchaki yiqildim deb turaverdim. Keyin meni majburlab boshimdan oyog'imgacha qaradi. Ko'kargan, qontalash joylarimni ko'rib yig'ladi. Meni bir dona singlim bor dedi. Bu gapdan keyin men opamga yalinishga tushdim. Dadamga aytmang. Meni qabul qilmaydi. Qabul qilgan taqdirda ham mahallaga ketsam nima degan odam bo'laman dedim. Men nomusimni kuchi bilan yashayotgandim. Xullas opam meni gaplarimni eshitmagan ham ekan. Borib dadamga tushuntiribdi. Men ishda edim. Shu bilan Ruza og'iz dadam yozni issiq kunlarda yetib keldi. Men qancha rad etishimga qaramay meni eshitmadilar. Bugun ham uyga bor. Ortingdan boramiz deyishdi. Erim esa bolamni opam uyga olib kelganini hazm qila olmay, ertasi kuni ham shu mavzuni ko'tardi. Bu odat bo'lgani uchun men ham hozir janjal bo'lishini sezib, o'zimni oqlashga urindim. Men bormoqchi edim, ishim chiqib qoldi. Kun kech bo'lib ketayotgandi. O'zingiz esa telefonni o'chirib olganingiz uchun bog'lana olmadim. Opam telefon qilib, yo'ldaligini, yo'lda ishi borligini aytib, biror nima kerak emasmi? So'ragan edi. Olib kelaman deb, men qizimni olib keling deb aytgandim. Shunga olib kelgandi. Opang nega olib keladi? Haqqi yo'q edi, tushundingmi? O'zing qil hammasini, o'zing. Bahona va vaj keltirib, janjal bilan meni xonaga kirgach, to'g'ri kelgan joyimga urib ketdi. Oyoqlarim, qo'llarim boshimga urar ekan, o'zimni himoyalashga ham imkon qoldirmadi. Oldidan chiqqan narsani menga otar, hech nima chiqmay qolsa mushlab urardi. Kim bu zarbalarga chidaganda, men chidasam. Men hushsiz yiqildim. Yaxshiyam urayotganda opam, dadam ortimdan kelib qolishdi. Bechora dadam urayotganini ko'rmagandilar. Hushsiz paytim kelgandilarda, chunki ular erim meni darrov urib ketishini bilmasdilar. Aytmagandim ham. Hushsiz yotgan holimda kirib kelishgach, meni tezda kasalxonaga olib ketishdi. U yerda dori ukol bilan o'zimga keltirishdi. Ko'zimni ochganimda o'zimni kasalxonada ko'rib, rosti juda xo'rlanganimni bir-bir esladim. Qanday yashayman bu bilan bir umr deb yuraklarim zada bo'lib ketgandi. Bu azoblarni faqat boshidan o'tkazgan, umri kaltakning tagida o'tganlargina tushunadi. Erimdan nima bo'lganini so'rashdi. U o'zi aybdor, urmadim, meni urib yiqildi. Vahimachi ekan, keyin yuragi yomon ekan, xushini yo'qotdi deb qop-qoriq bo'lib oldi. Rosti hammasi jonimga tegdi. To'xmatlar, kaltaklar, hatto shu tayoq yeyverishlarni deb belimdagi og'riqlarim paydo bo'lgandi. Lekin bir tarafdan ota-onam qanday o'ylaydi, qanday qaror qabul qiladi? Meni shu ahvolda ko'rib ham erimga ishonadimi? Bularni bilmasdim. Ularning qaroridan ham juda qo'rqardim. Allohga shukrki, ota-onam birovga emas, meni ahvolimni ko'rib, menga ishondilar. Uyimdagilar uning gapiga ishonishmadi. Meni esa uyimga olib ketishdi. Hamma narsamni olib ketdim. Yana o'sha hol, yana o'sha ahvol, ota uyda sig'indiday yashay boshladim. Bu arada erim kelib yurdi. Gaplashay deb, men gaplashmadim. U 3 kun yurdi. Yashayman deb, men yashamayman dedim. Dadam, o'zing bilasan. Erta yana mendan ko'rma dedilar. Yuragimga yana nimadir og'riq berardi. Lekin qaytib keta olmasdim. Erimdan qo'rqardim. Ertamindan besabab o'lib ketishdan qo'rqardim. O'limdan emas, bolamning yolg'iz qolib ketishidan qo'rqardim. Qolaversa, sog'lig'im ham yomon ahvolda edi. Qaytsam, tayoqni tagida o'lib ketaman. Qaytmasam, ota uyimda begonadek yashashim kerak. Axir erga ular kunimdan tegmagandim. Yo uni sevib ham tegmadim. Shunchaki erli ayol bo'lib, suqli ko'zlardan qutulish, oilamni mustahkam qilish uchun farzandli bo'lib, o'z zurriyodimni odobli, o'qimishli qilib turmushga tayyorlash uchun oila qurishni istagandim.
Men unga yoqtirib mas, ishonib turmushga chiqqandim. Xullas u yoshligida oshpaz bo'lib ishlagan, lekin ota-onasining bir mehrini tuymagan, bemehr bo'lib ulg'aygandi. Menga nikohimizning 3-chi kuni yoq, eringni eslaysan-da, meni ko'rsang, uni yaxshi ko'rarmiding deb boshimga urgandi. Men qanday qilib ajrasam bo'larkin deb o'sha kuni o'ylab qoldim. Lekin ichimda nimadir qo'y, chida, hali hammasi yaxshi bo'lib iziga tushib ketadi derdi go'yo. Men undan Allohning ulug' kunlarida azobli qiynoqlari uchun kaltak zarblarini yeb turgan paytlarim indamay ichimda Allohdan xamirdan qil sug'urganday jim qutulishni so'rardim. Inshaalloh qutuldim. Qizim 3 yoshda edi. 4-5 yil bo'ldi qutuldim. Rosa dadamni oyog'iga yiqilib yalindi, yolvardi meni yashasin deb. Yashamadim. Sog'lig'imni yo'qotdim uni deb. Bolam uchun yolg'iz yashab uni o'zim katta qilishga ahd qildim. Meni ajrashganimni eshitib, qizimning otasi, birinchi erim ham xotinini haydab men bilan yarashmoqchi bo'ldi. Uni rad etdim, uni yomon ko'rdim. Kelaverdi, kelaverdi. Men hatto so'nggi paytlarda oldiga chiqmay ham qo'ydim. Xamir qilib o'tirgandim bir kuni. Eshik orqasida o'tirardi. Qish kunlari edi. Yangi yil arafasi. Uyda edim. Uning oldiga chaqirsa ham chiqmadim. Qizim chopib chiqdi. Kim deb? Shuncha vaqt qizimni ko'rmagandi. Qizimni o'shanda ko'rdi. Bir paytlari qanday bo'lsa, hozir ham shunday ekan. Ikkinchi xotinini ham javobini berib yuboribdi. Shu orada onasinimi, otasinimi gapi bilan bu yerga kelgan. Bir necha marotaba keldi. U o'zgarmabdi. Men qaytsam yana o'sha gap, yana o'sha hol takrorlanardi. Ozgina vaqt o'tgach eshitdim, u yana xotinini qaytarib olib kelib yashayapti ekan. Meni oldimga o'z xohishi bilan emas, onasining gapi bilan kelgani aniq bo'ldi. Mana, onamni ishida, bozorda savdo-sotiq bilan ishlab, qizimni boqib yuribman. O'zimga to'g'riman, Allohga shukr. Lekin men erkak kishiga ishonchimni yo'qotganim uchun hozir hech kimga ishonmay qo'ydim. Kunim, umrim o'tyapti. Ertangi kunim qanday bo'ladi, hayronman. Umr o'taverar ekan. Birinchi turmushimdan yolg'iz qizim bor. O'sha qizim uchun, ota-onam, yaqinlarim uchun yashayapman. Turmush qurish haqida o'ylagani ham qo'rqaman hattoki. Mana mening achchiq qismatimdan ham xabaringiz bor. Endi buni yozib chiqarasizmi? Bir o'qib aytarsiz. Meni bir opam, ikki ukam bor. Ukalarim ham oilali. Kelin olgandan keyin hammasi ham tekis bo'lmas ekan. Ba'zan qiz bo'lib tug'ilib, baxtim kelishmay o'tirganimdan xafa bo'lib ketaman, singiljon. Men qanday yo'l tutay? Qilgan ishim qanchalik to'g'ri bilmayman. Qachon, qanday gunoh qilganimni, menga bunday jazo berildi. Qaysi gunohim uchun berilgan jazo edi bu fojialar? Endi nima qilaman? Bir yomonlikning bir yaxshiligi bor deyishadi. O'sha yaxshilikdan ham menga atalgani bormikan? Ko'cha-ko'yda erkaklarning suqli qarashlari jon-jonimdan o'tib ketadi. Qachon bu nigohlardan qutulib, tortinmasdan yelka kerib yuraman ekan? Bir erkakka ishonch bildirish esa men uchun qo'rqinchli bir hayotni hayotimga qabul qilishdek gap. Bu savollarning bari mening dilimdagi mahzun javobsiz qolgan savollar edi. Javob kutaman. Oqqa ko'chirgan Shabbona Lapasova. Manzur kelgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.